Davlatimiz rahbarining 2020-yil 29 dekabrda Oliy Majlis va xalqimizga yo'llagan murojaatnomasida har yili ilm-fanning bir necha yo'nalishiga ustuvor ahamiyat qaratib, ularni jadal rivojlantirishni ta'kidlagan edi. Jumladan, el-yurt umidi jamg'armasi tomonidan ilk marotaba bakalavr yo'nalishi bo'yicha 100 o'rin, magistratura va doktoranturada oldingi yillarga nisbatan 5 barobar ko'p o'rin ajratish tashabbusi e'lon qilingan edi. Xo'sh, bugungi kunga qadar necha nafar yoshlar davlat grantiga sazovor bo'lishdi. Nilufar Irkayeva mavzuni davom ettiradi. El-yurt umidi jamg'armasining barcha ta'lim yo'nalishlari mutaxassisliklari bo'yicha jami 350 o'ringa mo'ljallangan stipendiya tanlovlari shu yilning aprel va iyun oylarida bo'lib o'tdi. Unda jami 78 nafar iqtidorli va bilimli yoshlar dunyoning eng nufuzli oliy ta'lim muassasalari uchun davlat grantlarini yutib olishdi. Ulardan biri Sirojiddin Olimov. Endi talaba dunyoning eng nufuzli universitetlaridan biri Buyuk Britaniyadagi oliy ta'lim muassasasida magistraturani o'qish imkoniyatiga ega bo'ldi. Hozir biz stipendiyaning ish faoliyati bilan yaqindan tanishish uchun uning ishxonasiga keldik. Sirojiddin 27 yoshda. U hozirgi kunda yoshlarning tashabbus va g'oyalarini qo'llab-quvvatlovchi O'zbekiston uchun 100 g'oya loyihasiga koordinatorlik qiladi. Men hozirgi kunda yoshlarda g'oyam bor deydi. Men O'zbekiston rivojlantirishga, o'zim soham rivojlantirishga deb innovatsiyalarim bor. Lekin kimga borib aytishni bilmayapman. Qanaqa qilib qo'llab-quvvatlash mumkin, moliyalashtirish kerak yoki bir boshqa bir yordam kerak deb aytishadi. Shunga bir platforma, shu paytgacha aniq bir yagona platforma mavjud emas. Turli xil platformalar bor edi. Mana shu kunda biz, demak, jamoamiz bilan bir tadqiqot o'tkazib, shu loyihani ustida ishladik. Stipendiya tanlovlarida qahramonimizning iqtidori, qolaversa xalqaro IELTS imtihonidan olgan 7 balli unga qo'l keldi. Aynan shu jihatlar sabab bo'lajak magistrant Buyuk Britaniyadagi Edinburg universitetida qiyosiy ta'lim va xalqaro rivojlanish dasturi bo'yicha to'liq davlat granti asosida o'qish imkoniyatiga ega bo'ldi. El-yurt umidi jamg'armasi bu hozirgi kunda menimcha eng bir zo'r jamg'arma grant desak bo'ladi, chunki o'qishga kirsangiz barcha xarajatlaringiz qoplab beradi, ya'ni siz u yerga borib ortiqcha ishlash yoki bir qo'shimcha bir daromad topishni o'ylash shart emas. Sizga borish kelishingiz xarajatlari, yashashingiz, o'qishingiz bilan bog'liq bo'lgan hamma xarajatni qoplab bersadi. Bitta shart bor: yaxshi o'qib kelib O'zbekistonda ishlash. Aslida xorijda o'qish oson emas. Bugun biz yoshlar kechagi tengdoshlarimizga qaraganda ko'proq imkoniyatga egamiz, deydi jamg'arma stipendiyantlardan yana biri. Aytgancha, u AQShda ta'lim olishni tanlagan. Interhouse litsenziya tugatganman. Bir nechta boshqa universitetlarga ham kirgan edim, xususan University of Arizona, Arizona State University, University of Utah. Lekin shular orasida shu Penn State University reytingi balandroq qolganlarga qaraganda va men o'qimoqchi bo'lgan kompyuter texnologiyasi fan yo'nalishi bo'yicha balandroq turgani sababi shu universitetni tanladim. Shu o'rinda aytish kerak, jamg'arma tomonidan 3-chi stipendiya tanlovlari e'lon qilingan. Imtihonlarga tayyorgarlik va bu boradagi o'zgarishlar haqida matbuot anjumanida ma'lumot berildi. 20-avgustdan 1-sentyabrga qadar hujjatlarni yuborayotganda jamg'armaning nizom talablariga javob berishi yuzasidan texnik ko'rik o'tkaziladi. Jamg'armaning saytiga kirgan har qanday nomzod ta'lim dasturlari bo'yicha barcha nizom talablari aytilishicha, nomzodlarni saralash 2 bosqichda amalga oshiriladi. Zarur ma'lumotlar jamg'armaning rasmiy veb-sayti orqali berib boriladi.